is my true religion, my reason to be. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز جماعة المسلمين، mana payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamning siratlaridan, hayotlaridan gapirib boryapmiz. Siz aziz jamoatdan uzr so'ragan holatda shuni bayon qilib qo'ymoqchimizki, bizlar turli tarix kitoblaridan olib arabiy matnlarini tashlab faqat o'zbekcha ifoda qilyapmizki, tushunish oson bo'lsin deb. Va ahli ilm, ulamo, tarixchi va boshqalardan bizni doimiy bu tarixiy darsimizga xulosa olib turganlardan bir uzrimiz borki, biz nihoyat darajada qisqa aytishlikka harakat qilyapmiz. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamning hayotlari azizlar, bu 63 yoshda olamdan o'tgan bo'lsalar, buni gapirib berishlikka o'zi bitta insonning umri kifoya qilmaydi. Shuning uchun biz eng qisqa joylardan aytishlikka harakat qilyapmizki, ozgina bo'lsa ham Rasulimiz alayhisolatu vassalamning hayotlarini o'rganib qolinsin. Maqsad payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamning hayotini o'rganish. Maqsad u zotga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda qilish. Demak azizlar, ushbu tarixiy voqea Abu Tolibda jiyaniga bo'lgan yana mehrini oshishlikka sabab bo'ldi. Chunki aytib o'tganimizdek, Muhammad sallallohu alayhi vasallamda hech kimda yo'q bo'lgan ajib bir mo'jizalar, ajib bir holatlarni ko'rdi. Bu narsa shu paytgacha biror bir insoniyatda bo'lmaganligini, ayniqsa Buhayro degan o'sha rohibning e'tirofi Abu Tolibda juda katta ta'sirot uyg'otdi. Ana shundan keyin qaytib kelar ekan, yanada yosh Muhammad alayhisalomga o'zini mehrini, muhabbatini yana ziyoda qildi. Uning ayoli Fatima ham yana Muhammad alayhisalomga o'zini farzandlaridan ko'ra ko'proq muhabbat qo'ya boshladi. Payg'ambarimiz alayhissalom azizlar yosh bo'lishlariga qaramasdan o'sha davrda Abu Tolibni va boshqalarni qo'ylarini boqib beradigan cho'ponlikka ham mashg'ul bo'ldilar. Rasulimiz alayhisolatu vassalamning birinchi qilgan ishlari ham mana shu bo'ldi. Albatta Rasulimiz alayhisolatu vassalam o'zlari buni keyin payg'ambar bo'lganlarida ham yoshlik chog'ida qo'y boqqanliklarini ko'p gapirib o'tardilar. Rasulimiz alayhisalom faqatgina o'zining amaklari Abu Tolibni, balki boshqalarni ham qo'ylarini olib dalaga chiqib ketar, ularga qarab cho'ponlik qilar edi. O'sha cho'ponlik qilish asnosida boqqan qo'ylari boshqalarga nisbatan yaxshi semirar, sersut bo'lar va ular nihoyatda fayzli, barakatli bo'lardi. Payg'ambarimiz alayhisalom esa toza havoda, yana tafakkur, tadabburda mana shu qo'ylarni boqib yurardilar. Kunlar o'tib borardi azizlar. Payg'ambarimiz alayhisalom ham asta ulg'ayib bordi. Bilasizmi azizlar, payg'ambarimiz alayhisalomning yoshligida butun Quraysh qabilasi, nafaqatgina Quraysh qabilasi, o'sha atrofdagi hammalarni e'tirof qilgan ajib bir sifati bor. Bu sifati bizga juda katta ta'lim bo'ladi. Rasulimiz alayhisalomga Muhammad Amin, ya'ni omonatdor, rostgo'y degan nomni qo'yganlar. Chunki go'daklik chog'ida ham, o'smirlik chog'larida ham payg'ambarimiz alayhisalom biror marta omonatga xiyonat qilmaganlar azizlar. Biror marta ham yolg'on gapirmaganlar. Yana bir narsa bizga juda ta'lim bo'ladiki, o'smirlik chog'ida ham, yoshlik chog'ida ham biror marta johiliyatda ishini qilmagan ekan azizlar. Hatto bir marta o'sha johiliyatdagi johillar bayramini oldiga chiqib qolganlarida, u yerda bo'layotgan johillik bir ibodat, johiliy bir bayramona bir holatni ko'rmoqchi bo'lganlarda, Alloh azza va jalla u zotning ko'zini uyquga ketkizgan va payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam o'zlari ishtirok etish u yoqda tursin, hatto ko'zi bilan johiliyatni biror bir narsasini, ibodatini yoki ularni biror bir bayramini ko'rmaganlar. Alloh mana shundan ham ehtiyot qilgan. Rasulimiz alayhisolatu vassalam juda ham omonatdor bo'lganligi uchun hammani orasida mashhur hurmatga loyiq edi. Biror bir kishi u zotga yuzlariga tik qara olmas, balki doim hurmatda, ehtiromda, u kishi kelganda o'smir yigit bo'lsa ham hamma o'zini yo'qotar edi. Kunlar o'tib borar. Payg'ambarimiz alayhissalom 25 yoshga kirgan mahalda o'sha Makkadagi zodagonlardan, asl zodalardan biri bo'lgan Huvaylidning qizi Xadija ismli ayol
o'zining karvonini savdoga yubormoqchi bo'ldi. Hadicha onamizni gapirishdan oldin bu ayol haqida ham bir ozgina ma'lumot berib qo'yishligimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Azizlar, Hadicha onamiz bu Huvaylid degan odamni qizlari bo'lib, 5-bobolarida Qusayda payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamga shajaralari tutashadi. Hadicha onamiz jahiliyat davrida ham nihoyatda o'zlari pokiza bo'lganligi uchun Tohira laqabini olganlar. Pok degan laqabni olganlar. Nihoyatda pokiza, nihoyatda pok, o'ta adolatli, nihoyatda husn xulq sohibasi edilar. Tabiiyki azizlar, Rasulimiz alayhisolatu vassalamdek zotga hatto jufti halol bo'lishni ham yaratgan Robbimiz o'zi iroda qilishligini yodimizdan chiqarmasligimiz kerak. Hadicha onamiz azizlar, Rasulimiz alayhisolatu vassalamdan avval ham 2 marta turmush qurganlar, lekin turmushlari yaxshi bo'lmasdan ajraganlaridan keyin bundan keyin aslo turmush qilmayman deb o'ylaganlar. Va hamma o'sha atrofdagi qancha zodagon va badavlat o'zining qabilasida eng obro'mand bo'lgan kimsalar ham Hadicha onamizdek ayolga uylanishni orzu qilgan bo'lsalarda, Hadicha onamiz o'zlarini nihoyatda ehtiyot qilib turmushga chiqmasdan yurganlar. Ammo Hadicha onamiz yaxshigina tijoratchi bo'lganlar, tojira bo'lganlar. Ayol bo'lganligi uchun ushbu tijoratini yurgizishlikda boshqa erkaklarni, xizmatchilarni yordamiga ehtiyojlari tushib turardi. Ularni karvonlarini uzoq tomonlarga, Shom sharifga, Yamanga boshqa bir xizmatchi olib borishlari lozim bo'lardi. Hadicha onamiz ham doim mana shuni o'ylab, o'ziga yaxshi bir karvonboshi izlar. Ba'zi karvonboshilar esa ko'ngildagidek bo'lmas, xiyonat ham qilar. Shuning uchun Hadicha onamiz yaxshi bir omonatchi, o'ziga munosib bo'lgan bir karvonboshini, yordamchini izlab yurardilar. Ayni paytda esa Makka Mukarramada eng omonatdor zot bu yosh o'spirin, endigina 25 yoshga qadam qo'yayotgan Muhammad Amin alayhi salatu vasallamdan boshqa ishonchli omonatdor yo'q edi. Hadicha onamizning yana bir jihati azizlar, uni Varaqa ibn Nawfal degan amakilari diniy kitoblarni, avvalgi Musa alayhisalomga nozil bo'lgan Tavrot, Iso alayhisalomga nozil bo'lgan Injil va boshqa islomdan avvalgi payg'ambar alayhissalomlarga kelgan dindan boxabar bo'lgan, diniy ma'lumotga ega bo'lganligi uchun Hadicha onamizga vahdoniyatni, avvalgi o'tmish payg'ambarlarning dinini, yolg'iz Alloh azza va jallagagina ibodat qilib kelganliklarini, Ibrohim halilulloh va Ismoil alayhissalomlarni hayotlaridan gapirib berib ham turardi. Va ba'zan Hadicha onamizga avvalgi kitoblarda oxir zamon payg'ambarining xabarlarini ham aytgan edi. Hadicha onamiz hayron bo'lib, oxirgi zamon payg'ambari qayerda keladi, kim bo'ladi degan savollariga Varaqa ibn Nawfal oxir zamon payg'ambari mana shu Makka Mukarramada tug'ilishi mumkinligini, kitoblarda shunday bayon qilganligini, u zot tug'ilganda otasini ko'rmasligini, onasiz o'sish voyaga yetishligini va yuzida, peshonasida umuman ajib bir nur borligini va boshqa sifatlarini aytib, hattoki biror marta ham jahiliyat ishini qilmasliklarini, butu sanamlarga bir marta bo'lsa ham ibodat qilmasligini va ulardan g'azablanishligini, sifatlarini aytib berardi. Hadicha onamiz esa qalbida mana shu oxir zamon payg'ambariga bo'lgan orzusi uyg'onib borardi. O'sha mahalda arablarda, ayollarida yilda bir marta Ka'bani atrofiga to'planib bir o'zlarining tilaklarini so'raydigan kunlari bo'lar ekan. Mana shu kunda Hadicha onamiz ham boshqa ayollar kabi Ka'bani atrofiga to'plandilar. Va mana shu joyda turli duolarni qilishlik uchun kelgan edi. Qayerdandir bir yoshi ulug', bir mo'ysafid odam Ka'bani tavof qila boshladi. Tavof qilib yurar ekan, u odam ehtimolki o'sha avvalgi dinlarni, avvalgi kitoblarni o'qigan, ilmlik, mulohazalik bo'lsa ajab emaski, aylanib yurib ayollarga qarab, ya ma'sharan niso, ey ayollar jamoasi, bugun Ka'bani egasidan, ya'ni Robbimizdan biror bir narsani tilamoqlik uchun kelgan bo'lsalaringiz, oxir zamon payg'ambariga jufti halol bo'lishlikni tilanglar deb o'tib ketdi. Ehtimol o'tirgan ayollar hech qaysi bu gapni tushunmadi, lekin o'tirgan ayollar ichida faqatgina bir ayolning butun vujudi titrab, ko'ziga yosh kelib ketdi. Bu Hadicha binti Huvaylid edi. Chunki amakilaridan
o'sha eshitgan xabarlari bo'lganligi uchun qalbida mana shu orzu paydo bo'ldi. Lekin buni hech kim bilmadi. Hadicha onamiz mana shunday ilm va ma'rifat bilan o'zlarini o'sha amakilaridan olgan ma'lumotlarni qalbida saqlab yurardilar. Birdan o'sha karvonlariga karvonboshi qilishlik ehtiyoji paydo bo'lganidan keyin atrofdan eng ishonchli odam Muhammad Amin Abdullohning o'g'li Abu Tolibning jiyani ekanligini bildilar va Muhammad alayhisolatu vasallamga odam yuborib o'zlariga karvonboshi vazifasini bajarib berishligini, tijoratini, xizmatini qilib berishligini so'radilar. Avvaliga amakilari Abu Tolib kelib yosh jiyanlari Muhammad alayhisalomning oldilarida o'tirib, jiyan, eshitgan bo'lsangiz, Xadicha binti Xuvaylid degan bu savdogar ayol o'zini karvoniga bir karvonboshi olmoqchi ekan xizmatga, u karvonboshi omonatdor bo'lishligini istayapti ekan, sizdan boshqa omonatdor yo'q. Agar shu karvonga xizmatga o'tsangiz yaxshi bo'lar edi. Bizni ham oilaviy iqtisodiy ahvolimiz yaxshilanarmidi ekan? Qolaversa, oxirgi paytlarda iqtisodimiz ham yaxshi bo'lmay qoldi, jiyan deb iltimos qildilar. Lekin siz bilan biz bilamizki, Muhammad alayhisalom go'daklik chog'idan to olamdan o'tgunga qadar dunyo uchun chopgan, dunyo uchun yugurgan zot emas edi. Hatto payg'ambar bo'lishlikdan avval ham. Bu gapni eshitganlarida payg'ambarimiz alayhisalom imo qilib, ishora qilib, mayli Alloh xohlasa chaqirib qolar degan gapni gapirdilar, lekin o'zlari yugurib bormadilar. Ammo Abu Tolib amakilari jiyanlarini o'sha joyga o'zi borishligini, o'zi iltimos qilishligini xohlar edi. Lekin nachora, jiyanini yaxshi biladi. Yoshlik chog'idan dunyodan yuz o'girgan, dunyo uchun hech kim oldida boshini egmagan, mag'rur bo'lgan jiyani bir ayolning oldiga o'zi bormasligini bilar edi. Lekin Alloh azza va jallaning irodasi bilan Xadicha binti Xuvaylid o'zi odam yuborib Muhammad Amin alayhissalomni xizmatga chaqirdilar. Rasulimiz alayhisolatu vassalam Xadicha onamizning xizmatlariga borganda, Xadicha onamiz yosh Muhammad alayhissalomni yuzlarini ko'rar ekan, o'zini tutishlarini ko'rar ekan, o'zini yo'qotdi, hayratlandi. To'g'ri, u undan avval ham bir nechta insonlar bilan muloqot qilgan, qancha xodimlar ishlatgan, lekin bundagini ko'rmagan. Chunki bu zotdagi fayz, bu zotdagi go'zal nur, bu zotdagi muattarlik, bu zotdagi vazminlik, viqor Xadicha onamizni beixtiyor o'zidan ketkizdi va o'sha amakisi bilan bo'lgan suhbatlar miyasini chulg'ab oldi. Faqatgina nahotki shu inson shunday bo'lsa deb o'ylar edi va payg'ambarimiz alayhisalomni hayotlaridan ham qiziqib o'rgana boshladi. Yetim o'sganliklari-yu, otasini ko'rmaganliklari va boshqa gaplar ham beixtiyor Xadicha onamizni chuqur o'yga boshlagan edi. Muhammad Amin alayhisalomni karvonboshi qilib olar ekan, butun karvonini, butun tijorat molini Xadicha onamiz Muhammad Amin alayhissalomga topshirdilar. Xadichani bir xizmatkori bo'lar edi, Maysara degan. Maysaraga har safar tijoratga ketayotganda maxsus topshiriq berardi. Maysaraning vazifasi ko'proq karvonboshini tekshirish. Xiyonat qildimi, qilmadimi, tijoratda qanaqa kamchiliklar va qanaqa yutuqlarga erishdi, mana shular haqida hamma ma'lumotni to'g'risini o'zining xo'jayini bo'lgan Xadicha onamizga aytib berishlik vazifasi Maysaraga topshirilar edi. Maysarani Xadicha onamiz qoshiga chaqirdilar. Aytdilarki, Maysara, sen yana tijorat bilan birga borasan dedi. Doimidek Maysara, Xadicha onamiz hozir tijoratda, tijorat boshini, karvon boshini faoliyatini kuzatasan, tijoratda xiyonat bo'lmaganligini bilishlik haqida topshiriq beradi deb o'ylagan edi. Ammo boshqacharoq topshiriq aytdi. Xadicha onamiz Maysaraga qarab, sen tijorat bilan, narx-navo bilan ishing bo'lmasin. Karvon boshini kuzatasan. Mana shu karvon boshi bo'lib ketayotgan mana bu o'spirin yigitga, Muhammad alayhissalomga har bir qadamini ko'rasan va nimani ko'rsang menga aytib berasan dedi. Maysara Muhammad alayhissalom rahbar bo'lib ketayotgan tijorat karvoniga qo'shilib ketdilar. Uzoq safar bo'ldi. Boralingan manzilga yetganda kutilgandan ham ko'ra ko'proq tijorat fayz baraka ko'rdilar. Anchagina foydalar qilindi. Nihoyatda chiroyli baraka bilan qaytib keldilar. Ancha muddat o'tdi. Xadicha onamiz har kuni karvonni kutar, nima yangiliklar bilan kelishlarini
intizor bo'lib kutar edi. Qaytib kelganlaridan keyin Maysarani oldiga chaqirdilar va aytdilarki, "Nima ko'rding?" dedi. Maysara xizmatkori, "Ey bekam" dedilar. "Men ko'rgan narsalarni aytsam, inson ishonmaydi" dedi. Allohga qasamki, bunday insonni ko'rmaganman. Karvonga chiqib to borgan joyimizga qadar tepamizda doimo bitta bulut soya qilib ketganini ko'rdim. Bu inson juda muloyim, viqorlik, hech kimga yolg'on gapirmaydigan, nihoyatda ajib bir husn xulq egasi ekan. Savdolarimizda ham yolg'on gapirmadi, biror marta ham yolg'on gapirmadi. Hattoki bittasi bilan tortishib qolganda bir narsadan hayron bo'ldim dedi Maysara. Nimadan deganida, u kishidan Butni nomiga, Lut va Uzo nomiga qasam ichishni so'raganida, bu zot u qasam ichishni talab qilganiga qarab, men hayotimda, umrimda biror marta but nomiga qasam ichmaganman va butga e'tiqod qilmaganman deb javob berdi. Bu javobidan men hayratlandim dedi. Ushbu gapni eshitar ekan, Hadicha onamiz beixtiyor o'ylanib, o'tirib, mulohaza qilib qoldilar va ajab ermaski, mana shu zotga jufti halol bo'lsam deb orzu qildilar. Alloh Hadicha onamizni qalbiga Muhammad alayhissalomga bo'lgan ajib bir ilohiy muhabbatni joyladi. Ana shundan keyin Hadicha onamiz asta o'rtaga odam qo'ydi, Abu Talibni oldiga yubordilar. Abu Talib ham bundan xabardor bo'lar ekan, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan maslahatlashdilar va Rasulimiz alayhisolatu vasallam Hadicha onamizga uylanishlikka rozi bo'ldilar. Zero azizlar, o'sha mahalda urfiga muvofiq edi. U mahalda ba'zan oila qurayotganlarning yoshlari e'tiborga olinmas edi. Hadicha onamiz 40 ga kirgan ekanlar, Muhammad alayhisalom esa 25 yoshga kirganligi uchun ajablanmaslik kerak. Bu yerda bir nechta sabablar, hikmatlar bor siz bilan biz bilmaydigan. Birinchidan, o'sha davrning urfi shunday bo'lgan bo'lsa, ikkinchidan Rasulimiz alayhisalom navqiron yigit bo'lishlariga qaramasdan o'z shahvoniy xirsiga berilgan zot emasligining nishonasi, o'zlaridan 15 yosh katta ayolga uylanishga rozi bo'ldilar. Umr yo'ldosh tanlashlikda ayolning vafosini, uning fazilatini, uni husn xulqini e'tiborga oldilar. Tabiiyki Hadicha onamiz ham o'zlaridan yosh bo'lganiga qaramasdan, yoshi kattalardek viqorlik va oqil va omonatdor bo'lgan Muhammad alayhissalomdagi zotga turmush o'rtoq bo'lishligini o'zlariga faxr sanadilar. Va siz bilan biz kutgan, butun ummat kutgan, qiyomatgacha namuna bo'ladigan go'zal bir oila Muhammad alayhissalom va Hadicha onamizning oilalari barpo bo'ldi. Mana shu oila bizga butun umr namuna bo'ladigan oila maktabini tashkil qilib berdi. The love of Muhammad and his family is my true religion.